assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman azizlar biz o'quvchi kanalida yangi bir sahifa ochishga qaror qildik ushbu sahifaning nomi xalq uchun deb nomlanadi asosan ushbu sahifa orqali sizlarga umuman xalqimizga foydali bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz albatta bunda sizlarning fikr va mulohazalaringiz talab va istaklaringiz ham inobatga olinadi hozirgi paytdagi eng ko'p izlanayotgan savollardan biri va izlanayotgan ma'lumotlardan biri bu avtomobillarni kreditga xarid qilish tijorat banklari asosida ushbu haqida men ozgina ma'lumot to'pladim va video material tayyorlashga qaror qildim hozirgi paytda uz avtomotors hamda o'zsanoat qurilish bank aksioanerlik tijorat banklari bilan hamkorlikda Uh, foiz stavkasi o'n to'qqiz butun sakkiz foiz bo'lgan kredit muddati oltmish oygacha bo'lgan dastlabki to'lov foizi dastlabki to'lov qiymati o'ttiz foiz bo'lgan shartlar asosida avtomobillarni siz kreditga xarid qilishingiz mumkin buning uchun siz uh, o'z hududingizdagi o'z sanoat qurilish bank filiallariga murojaat etishingiz mumkin shuningdek opisaniyada yozib qoldirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni olishingiz ham mumkin xo'sh qanaqa avtomobillar qancha muddatga va qancha to'lov asosida kreditga berilishi xususida endi aytib o'tsam demak spak modeli m uch yuz m ikki to'qson ikki million sakkiz yuz yigirma bir ming so'm avtomobilning chakana savdodagi narxi boshlang'ich badal o'ttiz foiz bo'ladi yigirma yetti million sakkiz yuz qirq olti ming uch yuz ming so'mni tashkil etadi kredit bo'yicha foiz stavkasi o'n to'qqiz butun sakkiz va kredit muddati yigirma to'rt oyni tashkil etadi siz grafik jadvalni bankni o'zidan avtomobilni xarid qilgan paytingizda olishingiz mumkin bo'ladi va o'sha grafik asosida to'lovlarni to'lab borasiz spark m elegant to'qson to'rt million ikki yuz qirq to'qqiz ming so'm boshlang'ich badal bunda ham xuddi shunday o'ttiz foiz umuman barcha avtomobillarning deyarli barcha avtomobillarning boshlang'ich to'lov badali o'ttiz foizni tashkil etadi va boshlang'ich to'lov yigirma sakkiz million ikki yuz yetmish to'rt ming yetti yuz so'mni tashkil etadi kredit bo'yicha foiz stavkasi xuddi shuningdek o'n to'qqiz butun sakkiz foiz va to'lov muddati yigirma to'rt oy ya'ni ikki yil spark r ikki ya'ni ravon brendiga oid markadagi avtomobil to'qson besh million sakkiz yuz to'qson besh ming bu avtomobilning chakana savdodagi narxi boshlang'ich badali o'ttiz foiz asosda yigirma sakkiz million yetti yuz oltmish sakkiz ming besh yuz so'mni tashkil etadi kredit foiz stavkasi o'n to'qqiz butun sakkiz foiz va to'lov muddati yigirma to'rt oy ya'ni ikki yilni tashkil etadi spark r ikki komfort sakson ikki million yetti yuz yetmish ming so'm 30 foiz boshlang'ich badal va 24 to'rt 831 ming so'mni boshlang'ich badal tashkil etadi ushbu aksiyada ishtirok etayotgan barcha avtomobillarning kredit foiz stavkasi yillik 19.8 to'qqiz foizni tashkil etadi shuning uchun bu xususda ortiq gapirmayman to'lov muddati esa 24 oyni tashkil etadi spark r 2 optimum 86 olti million yetti ming so'mni tashkil etadi 26 olti million o'ttiz to'rt ming so'mni o'ttiz ming olti so'mni tashkil etar ekan va to'lov muddati 24 oy nexia 3 a v j x avtomobilning chakana savdodagi narxi 106 million 429 yuz ming so'm boshlang'ich badal 30 foiz bu qiymat 31 million 928 yuz yigirma ming yetti so'mni tashkil etadi to'lov muddati esa 36 oyni tashkil etar ekan. nexia 3 av Elegant AT t bir yuz sakkiz so'm 30 foiz boshlang'ich badal 32 ikki million olti yuz so'm nexia 3 av Elegance at bir yuz sakkiz million so'm boshlang'ich badal 32 ikki million olti yuz so'mni tashkil etadi to'lov muddati 36 oy nexia 3 av elegant at plyus bir yuz to'qqiz million yigirma besh ming so'm boshlang'ich badal 32 ikki million yetti yuz yetti ming besh so'mni tashkil etadi to'lov muddati 36 oy nexia 3 av elegant AT SKD bu yerda keltirilgan markalarni to'liqroq batafsil ma'lumotni avtosalonning o'zidan ham olishingiz mumkin bo'ladi men qisqacha ma'lumot berishga harakat qilyapman xo'sh avtomobilning chakana savdodagi narxi 108 million 850 ming so'm boshlang'ich to'lov 30%, 32 o'ttiz ikki million olti ming so'm kredit to'lov muddati 36 oy Tracker mt 189 million 838 ming so'm boshlang'ich badal 40%, сон, 75 million 935 yuz ming ikki so'm to'lov muddati 48 oy ya'ni 4 yil Trekker at 222 yuz yigirma million bir yuz ming so'm to'lov muddati 48 oy boshlang'ich badal 40%, foyiz, 88 sakson sakkiz million sakkiz yuz oltmish ming to'rt so'mni tashkil etadi Malibu 2 lt 311 yuz o'n million bir yuz ming so'm boshlang'ich to'lov 40%, 124 bir yuz million to'rt yuz qirq ming olti so'm to'lov muddati 48 oyni tashkil etadi malibu 2 1.5 lt 278 yuz yetmish million uch yuz ming so'm boshlang'ich to'lov 40 foiz bu 111 yuz o'n million uch yuz yigirma min, sakkiz ming sakkiz so'mni tashkil etadi va to'lov muddati 48 sakkiz oyni tashkil etadi bu xususda batafsil ma'lumotni yana aytib o'tganimdek opisaniyada yozib qoldirilgan telefon raqamlariga bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin qanaqa hujjatlar kerak bo'ladi e, yoki to'lov shartlarini o'zingiz bank bilan gaplashib kelishib olishingiz mumkin bo'ladi kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'ling sizlar uchun xalqimiz uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz albatta sotib olish yoki sotib olmaslik istagi xohishi o'zingizda va bu ma'lumotlarni siz bankning rasmiy internet sahifalaridan ham topishingiz mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga albatta obuna bo'ling o'z taklif fikr va mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang xayr salomat bo'ling